Call of Duty Mobile. Hem de Zizozi Studio. Hem o yeşide de. Rollerde Simon Ghost, Kapitan Price, Teddy Johnson, Scarlett Johansson, Shephard Lee ve Zizozi. İlon hamlası filmde. Seni ko'rganimdan xursandman. Alex, sen axir o'lgandingku. Ha, shunday. Ammo lekin men do'zaxdan qaytib keldim. Birinchi qism. Alfa guruhi, birinchi tayyorgarlikni boshlang. Baza. Biz belgilangan nuqtaga yetib keldik. Sizni tushundim. O'ng tomonimizda patrul kemasi. Ko'zdan g'oyib bo'lamiz. Operatsiya uchun barchasi tayyor. Boshlayvering. Biz birinchi pozitsiyani egalladik. Harakatni davom ettiramiz. Yigitlar ikkinchi guruh havoda. Ular yaqinlashgunicha biz devor qismini tozalaymiz va chiroq o'rnatamiz. Alfa guruhi gapiradi. Tom qismi toza. Biz chiroqni o'rnatyapmiz. Ikkinchi guruh shu tomonga harakatlansin. Sizni yaxshi tushundik. Alfa guruhi, sizni bo'ylab pastga harakatlaning. Bu alfa guruhi. Buyrug'ingizga binoan biz pastga tomon harakatlanyapmiz. Ikkinchi guruh. Biz sizdan signal kutamiz. Qabul. Kravering.
Diqqat, Alfa guruhi pozitsiyani egallab bo'ldi. Yigitlar, tomoshani boshlashga tayyorlaning. Qaytaraman, teskari sanoq tizimi ishga tushdi. Birgalikda harakatlanamiz. Tartib bilan harakatlanishni boshlang. Tez orada tomosha boshlanadi. 3, 2, 1. Yigitlar, pozitsiyani egallang. Tomosha boshlandi. Ketdik, ketdik. Alfa guruhi gapiradi. Pozitsiyani egalladim. Signalingizni kutaman. Alfa guruhi barchasini tayyor. Reja bo'ylab pastga tomon harakatlaning. Biz sizni himoya qilamiz. Biz birinchi qavatga tushib oldik. Pastga harakatlanishni boshlaymiz. Alfa kontakt to'g'rida. Yo'qoling, tezroq. O'ng tomonda ikkitasi. Juda soz. Harakatlanamiz, to'xtab qolganingiz yigitlar. Juda yaxshi. Qo'yalar toza. Diqqat, Alfa guruhi binoning eng pastki qavatiga tushdi. Biz asosiy eshik oldidamiz. Kirishga ruxsat so'rayman. Ruxsat. Yigitlar, tayyorlaning.